Xorazmlik do'stimiz Dilshod aka nomidan 73 yoshli Gulchehra onajonimga va yo'ldosh akalarga. Onajon, tavallud ayyomingiz yana bir karra muborak bo'lsin. Ilohim hojona bo'lish nasib qilsin. O'g'lingizni baxtlariga sog'omon bo'ling onajon. Boshlarida soyabon bo'lib turing. Tavallud ayyomingiz yana bir karra muborak bo'lsin. Poyingizga to'shay dunyoni, tutib kelay semur xumoni, mayli ko'ray barcha baloni. Ko'zingizda yosh ko'rmay ona. Mayli tunlar uxlamasam ham, ich etimni kemirsa ham g'am. Ko'zingizda hech ko'rmayimni, ko'zingizda yosh ko'rmay ona. Bu dunyoda mehr xilqatim, baxtim ham sizsiz omadim. Dunyolardan topgan jannatim, ko'zingizda yosh ko'rmay onajon deydilar o'g'lingiz. O'g'lingizni nomidan yana bir karra tabriklaymiz onajon. 73 yoshingiz muborak bo'lsin.